Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar va aziz muxlislar. Всем. Добрый день. Menimcha hamma uyda bo'lsa kerak va uyda bo'lish kerak va shart deb o'ylayman, chunki har birimizni, oilamizni, yurtimizni sihat salomatligi uchun qonun qoidalarga qarab rioya qilishimiz kerak. Va albatta sizlarni shu uyda zerikmasliginglar uchun o'zimizni mini domashniy konsertimizni boshlasak va barcha kelgan hamma muxlislarimizni talablariga shu qo'shiq so'rashgan edi. Birgalikda kayfiyat ko'taramiz va birgalikda ijro etamiz. Sizlar uchun sen yig'lama. Albatta.
albatta. Hammaga rahmat.